Ha, Rafimboy. Bo'lmadimi? Bo'lmadida. Kulma. Kulma, bu tushgisi keldi. Harakat qildi. Men ko'rdim, bunday bunday qildi. Bo'lmasa qiyin endi. Yamana eplolmadim. Ha? Mana trenerlar ham o'rta hol qilib qo'ydimi? Hepili bo'ldimi? Ha yo'q, sizlar kuchlisizlar, sizlarda hali Chelseada qon oqadi, sizlarni qoninglar hali PSJda oqadi. Sizlar 5 ta 5 ta urasizlar. Sizlar bitta ikkita urginglar kelmadi просто. Kulma, kulma, nima kulyapsan? E? Nima qil, menga qara, mana, Raya suvlar ol. Ich, tabiiy mahsulot, o'zimizda chiqadi. Nokligi ham, onorligi ham bor. Toshkentga kirib keldi, vodiyda ham bor, tushunding a? O'talar maza qilasan, tilingga rangi ham chiqmaydi. Ol, ol. Gapira olmay ham qolibsan, og'zing qurib ketibdi. Ol, ich, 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 ich. Menga qara, muncha bahna kitob olib beraymi? Sen ko'chada yura olmaysan endi. Nima? Bo'lmadimi? Ushalmagan.